assalomu alaykum, islom ustuz kanalini kuzatib borayotgan aka ukalar, mana bugun xudo xohlasa yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. 2 iyul xudo xohlasa mana darvozamizni olib kelib o'rnatdik, Qo'qonga olib kelib o'rnatdik. Hurmatli aka ukalar, bu darvozamizni oddiy va skromniy darvoza, mustahkam darvoza deydiganlarga tavsiya qilamiz. Mana shunaqangi fasonlarni ham ko'pchilik guldorlarni yoqtirmaydi. Hammani didi har xil, o'ziga yarasha fasonlarni tanlab zakaz berishaveradi. Bizni xizmatimiz chiroyli qilib tayyorlab olib borib o'rnatib berish. Sizlardan iltimos qilamiz, kanalimizga yangi bo'lganlar bitta like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bu darvozamizni ma'lumot qilib beradigan bo'lsam, sizlarga aka-ukalar, darvozamizni eniga 3.10 bo'ldi, bo'yiga 3.45, 1 kvadrat metri 830 ming so'mdan 2lik listdan tayyorlab olib kelib o'rnatib berdik. Hurmatli aka-ukalar, tepasi 50 santimetr joy ochilmaydi, 3 metr joy ochiladi. Endi buni eshigimiz 2 qanotli bo'ldi darvozamiz. Darvozamiz holati mana 2 ta qanot, eshigi yo'q bo'ladi. Ichida bittasi katta bo'lyapti, bittasi kichkina bo'lyapti. Keyin tagi mashina o'tadigan joy, nima deydi, hali odam o'tadi-yu. Tashqi odam o'tadigan bo'lsa, tagida profil bo'lmaydi. Agarda darvozamizni o'zida bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerdan kelib turib, mana shu yerdan yana bitta profil bo'ladi. Mana bu profil qoladi shunda. Darvozani stashka bo'lganda mana shu shivillarimiz, tagidagi shivillarimiz tekis bo'lib yopilib ketadi. Shunda yo'l bilan tekis bo'lib qoladi bu. Ko'pchilik shunaqangi varianti ham bormi deydi. Shunaqangi varianti mana sizlarga o'sha tagida profil yo'q bo'lgan holatda tekis ochiladi mana ochilishi. Endi mana eshigimiz o'zi 160 mi, 170 mi shunaqa bo'ldi bitta qonati. Bunisi 120 bo'ldi, araba ham boshqa ham bemalol kirib chiqaveradi. Общий summasi 8 million 500 ming so'm bo'ldi, kvadrat metri 830 ming so'mdan. Mana ochilish holatini ko'ryapsizlar. Bitta qonat, tepasi alohida, orqa qismi zamburug'i zo'r bir zamburug'. Yollari materiali keladigan bo'lsa, stoykalarimiz 8-8 2lik stenka, profillarimiz 6 to 1.5 stenali islamiz 2lik. Ko'rib tursizlar, xudo xolasa juda ham chiroyli chiqdi darvozamiz. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Islom ustozlarining xizmatlaringda O'zbekiston bo'ylab dostavkalarimiz bor, voha tomonlarga kelishilgan holda tayyorlab beramiz aka-ukalar.